Asir olingan islomiy davlat erkaklari va ayollarini nima qilish kerak? Eng oxirgi mintaqa IShIDdan tortib olinarkan, bu o'ta dolzarb savolga aylangan. Guruhning yuzlab ayollari Suriya shimolidagi jamloqda qolishmoqda. Ular 40 ga yaqin davlatning fuqarolari. Ilhom Gollandiyadan. U DoIShga qo'shilganini tan oladi, ammo taqdirini qayerdagi mahkama hal qiladi, buni bilmaydi. Hukumatdan bizni qaytarib olishni so'radilar, ammo men hamon kutyapman. Gollandiyaga qaytib borsangiz, nima bo'lishini bilasizmi? Meni qamoqqa yuborishadi. Bolalarim umid qilamanki, oilamga beriladi. Siz buni qabul qilasiz, ya'ni? Ha, chunki xato qilganimni bilaman. Dunyo bo'ylab jarayonni kuzatib turganlar uni o'sha yerda qoldiring degan fikrda ekanliklarini ham bilasiz, a? Ha, ammo odamlar men haqimda nima deb o'ylashlarining ahamiyati yo'q. IShIDga qo'shilgan vatandoshlarini kam sonli mamlakatlar qaytarib olishmoqda. Qolganlar bilan hisoblashish esa kurd ma'muriyatiga qolgan. Bu qamoqxona emas. Ko'rib turganingizdek, urush hududidagi jamloq. Jarayon qancha uzoqqa cho'zilsa, nimadir noto'g'ri ketish xavfi shunchalik katta bo'ladi. Mintaqada yana beqarorlik yuzaga kelishi mumkin. Tezroq biron reja ishlab chiqilishi shart. Aksincha vaziyat xuddi vaqt bombasiga o'xshab turibdi. Suriyaning Kurdiston mintaqasi aholisi IShIDdan yetarlicha jabr tortishdi. Janglarda og'ir talofatlar berildi. Britaniyaga o'xshagan davlatlarning IShIDga qo'shilgan vatandoshlardan voz kechishi ular uchun yaxshi narsa bo'lmadi. Kurdistonning tashqi masalalar bo'yicha rahbari Abdul Karim Umarga ko'ra, bu katta muammoni yaratdi. Afsuski, xalqaro hamjamiyat xavfsizligimizni pir qildi, deydi u. Bu odamlarni bir o'zimiz mahkamaga torta olmaymiz. Agar tashqi dunyo bizga yordam bermasa, muammo ustiga muammo tug'iladi. Hammamiz yana bir marta IShIDd xavfi ostida qolamiz. Islomiy davlatni xaritadan butkul o'chirishga qaratilgan so'nggi janglar ortidan yuzlab IShIDd oilalari ortilgan avtoulovlarning uzoqlashayotganini ko'rdik. Jangarlar uchun bu sharmandali nihoya albatta, ammo bundan bolalar ham bebahra qolishmaydi. Kurd ma'muriyati xalqaro hamjamiyatdan hech bo'lmasa ana shu yoshlarini to'g'ri yo'lga solishda yordam so'ramoqda, toki ular o'zlari ichida tug'ilgan g'oyaning kelajakda yana asirlariga aylanmasin.